BMT inson huquqlari bo'yicha oliy komissari Zayd Rad Al Husaynning O'zbekistonga ilk safari davom etmoqda. Safarning 2-kuniga oid tafsilotlar bilan men Barno Anvar. 10-maydan 12-mayga qadar belgilangan safar doirasida Zayd Rad Al Husayn O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va davlat va jamoat tashkilotlari vakillari bilan uchrashdi. O'zbekiston Tashqi ishlar vazirligi tarqatgan bayonotda aytilishicha, uchrashuvlarda Birlashgan Millatlar Tashkiloti oliy komissari, o'tgan yili Islom Karimov vafotidan so'ng prezidentlikka saylangan Shavkat Mirziyoyev boshlagan islohot va ochiq muloqotdan mamnunligini bildirgan. Mamlakatdagi demokratik islohotlarni amalga oshirishda o'z ko'magini taklif qilgan. Shuningdek, bu rasmiy bayonotda O'zbekiston prezidentining muloqotlar chog'ida mamlakatdagi inson huquqlari himoyasini ta'minlash, amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan islohotlarning asosiy yo'nalishlaridan biri ekanini ta'kidlagani aytildi. Human Rights Watch tashkilotining Yevropa va Markaziy Osiyo mamlakatlari bo'yicha direktori Hugh Williamson Twitter sahifasida bu hodisa Karimov davridagi tarix sahifalarini yopish uchun Mirziyoyevga berilgan bir imkoniyatdir deb baholadi. Bu oliy komissarning mamlakat tarixida O'zbekistonga qilgan ilk safaridir. So'nggi bor 2007-yilda BMTning inson huquqlari bo'yicha o'sha kezdagi oliy komissari Luis Arburning O'zbekistonga borish to'g'risidagi murojaati rasmiy Toshkent tomonidan rad etilgan edi. O'zbekistonni sobiq Sovet zamonidan keyin boshqargan marhum prezident Islom Karimov davrida mamlakatda xurfikrlik bo'g'ilgan va inson huquqlari ahvoli juda abgor holga kelgani uchun yillar davomida tanqid qilib kelindi. Endilikda bu siyosatdan voz kechish istagini namoyish qilayotgan yangi prezident Mirziyoyev qadamlarini olqishlagan inson huquqlari faollari yillar davomida yig'ilib qolgan muammolarni hal qilish, xususan bu jarayonni siyosiy mahbuslarni ozod etishdan boshlashga chorlamoqda. Birlashgan Millatlar Tashkilotining inson huquqlari bo'yicha oliy komissari 10-may kuni Toshkentda fuqarolik jamiyati faollari bilan uchrashdi va bu uchrashuvda Toshkent rasmiylari ham ishtirok etgani ana shu yaxshi qadamlardan biri sifatida baholandi. Oliy komissar bilan uchrashuvda ishtirok etgan Ezgulik jamiyati faoli Abdurahmon Tashanovning aytishicha, o'zbekistonlik mustaqil huquq himoyachilari BMT oliy komissarining mamlakatga kirishiga ruxsat berilgandan mamnun bo'lgan. Endi meni shaxsiy fikrlarim, prezident Mirziyoyev olib borayotgan islohotlarga siyosiy baho berishga hali erta. O'sha fuqaro jamiyat vakillarini, o'sha jamoat tashkilotlarini o'zida o'tirib shunaqangi odamlar oldida, aytaylik, xorijga ketgan vatandoshlarimizni mamlakatga qaytarish yoki bo'lmasa har xil voqealar yuzasidan tekshiruvga chorlashini o'zi ham bir kichkina bir qadam deyish mumkin. Ezgulik jamiyati faoli Abdurahmon Tashanov edi. Faollar ilk uchrashuvdayoq oliy komissardan qator muammolar bo'yicha, jumladan xorijga quvg'in qilingan fuqarolik jamiyati hamda muxolifat faollarining O'zbekistonga qaytishda huquqiy yordam so'ragan. Bundan tashqari, huquq faollari O'zbekistondagi siyosiy faol kishilarga qo'yilgan ayblov va sudlovlar muhimi 2005-yilda bo'lgan Andijon voqealari bo'yicha mustaqil tekshiruv o'tkazilishini ta'minlashda ham BMT oliy komissaridan huquqiy yordam so'ragani xabar qilindi. BMTning inson huquqlari bo'yicha oliy komissari Zayd Rad Al Husaynning O'zbekistonga safari 12-may kuni ham davom etadi. Safarning so'nggi kunida oliy komissarning Samarqandga borishi va shuningdek jurnalistlar bilan press brifingda ishtirok etishi rejalashtirilgan.